بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 5-yil yılda bo'lib o'tgan ishlardan Zulqufa hamlasi. Xandaqda qatnashgan qabilalarni payg'ambarimiz ta'zirni berishida davom etardi. Banu Qalabaga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 10 kishidan iborat kichkina bir qo'shinni istikshof uchun yubordi. Ya'ni ular hujum qilishlikka emas, faqat Banu Qalabaning holidan xabardor bo'lib kelishlikka payg'ambarimiz ularni yubordi. Ularga Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhuni amir qildi. Bu 10 kishidan iborat qo'shin Banu Qalaba yerlariga qarab jo'nashdi. Banu Qalaba musulmonlar boshqa qabilalarning ta'zirini berayotganligidan xabari bor edi va qushiyor turishardi. O'zlarining yerlaridan ancha uzoq masofaga ayg'oqchilarni qo'yib qo'yishgan edi. Ya'ni ertaroq xabardor bo'lib qolishi uchun musulmonlar kelishidan. Baribir musulmonlar kelish haqida. Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu o'zini qo'shini bilan ketib borarkan xotirjam ketardi, chunki hali Banu Qalabadan yeriga uzoq, ko'pam xushyor bo'lishni talab qilinmasdi. Yaqinroq borganda xushyor bo'lishi kerak. Lekin kutilmaganda Banu Qalabadan ancha uzoq joyda 100 kishilik Banu Qalabaning qo'shini bu 10 ta musulmonga kutilmaganda to'satdan hujum qildi, hammasini qatl qildi. Hamas qatl bo'ldi. Faqat Muhammad ibn Maslama roziyallohu anhu tirik qoldi. U kishiga ham zarba berishganida, yiqilganida hali o'lmagan, jarohatlangan, o'zini o'likka solib yotib oldi. Banu Qalabaliklar kelib, o'liklarni bir qator ko'zdan kechirishdi-da, Muhammad ibn Maslamani ham kelib tepib ko'rdi. Bu sahoba qimirlamasdan yotardi. Hamasi o'libdi deyishdi. Bu sahobalardan qolgan matohlarni o'lja qilib olib ketishdi, sahobalar qolishdi. Muhammad ibn Maslama qimillagani qo'rqib yotdi. Chunki biroz odam turgan bo'lsa, bilib qolardi. Qimillamasdan ancha yotdi. Ancha vaqt o'tganidan keyin bir odam bu mayitlarni oldida alanayotganligini sezdi. Diqqat qilib, ya'ni qimillashlikka qo'rqib turganida haliga mayitlarni oldida yurgan odam inna lillahi va inna ilayhi rojiun dedi. Ya'ni musulmon bo'lib kelgan odam. Shunda Muhammad ibn Maslama ko'zini ochdi-da, men tirikman dedi. Boyagi musulmon Muhammad ibn Maslamani Madinaga olib bordi. Mana shu 10 ta sahobadan bitta Muhammad ibn Maslama qoldi. Bu kishi keyinchalik jarohatidan davolanib shifo topdi. Keyin payg'ambarimiz ana shu Banu Qalabaning ustiga Abu Ubayda roziyallohu anhu boshqa bir qo'shinni jo'natdi. Ular ularga hujum qildi. Ular qochib ketdi. Bir qancha odamlarni asir olib qaytib kelishdi. 5-yil yilda bo'lgan sariyalardan Jamum sariyasi. Bu Banu Sulaym qabilasiga yuborilgan sariya bo'ldi. Banu Sulaym Xandaqda 700 ta odami bilan qatnashgan edi. Mana bilasizlar 10 ming qo'shin kelgan. Shulardan 700 tasi Banu Sulaym qabilasidan bo'lgan. Bularning ustiga payg'ambarimiz Zayd ibn Xorisa boshlik qo'shinni jo'natdi. Ular hujum qilishdi, bir qanchalarni asir olishdi. Banu Sulaym qolganlari qochib ketdi. Mana shu yilda sodir bo'lgan hamlalardan 5-yil yilda Hamlatul Ayis. Ayis bu Makka ga yaqin joydagi tog'lik joyda joylashgan bir mintaqa edi. Tog'lik joy, daraxtlari ko'p hamda g'orlari ko'p edi. Kirib yashirinib olmoqchi bo'lgan odamga nihoyatda bir qulay joy. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 170 kishidan iborat otliq qo'shin tuzdi. Ularga Zayd ibn Xorisani amir qildi. Va bularga berilgan vazifa shu bo'ldiki, borasizlar Qurayshning karvonini yo'lini to'sasizlar. Ya'ni ko'ring, hali ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning asosiy maqsadi Quraysh. Zayd ibn Xorisa 170 kishi bilan Isga bordi. Ana shu daraxtzorlar orasida berkinib turdi. Qurayshning katta karvoni chiqib kelganida to'satdan hujum qilishdi-da, karvonni ham olishdi. Ichidagi hamma odamlarni ham asir qilib Madinaga olib kelishdi. Qurayshning tijoratiga bu katta zarba bo'ldi. Bu karvon bilan chiqib, asir tushganlarning ichida Abul Osiy ibn Robi bor edi. Abul Osiy ibn Robi. Bu kishi kim edi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning katta qizi Zaynab roziyallohu anhoning kuyovi. Payg'ambarimizning kuyov bolasi. Uni ham
Masjidda oldiga olib kelib, boshqa asrlar qatori bog'lab qo'yib. Endi tun o'tdi. Tong otganda, mana Zaynab onamiz bu paytda payg'ambarimiz oldi dedi. Agar ozgina orqaga qaytsak, Badrda Abu Osiy asr tushganida Zaynab roziyallohu anha Makka dedi. Erini ozod qilishligi uchun pul jo'natib, bo'yidagi marvaratini ham jo'natgan edi. Hadija onamizdan sovg'a olgan marvatni jo'natgan edi. Payg'ambarimiz marvatlarni ko'rib tanib, Hadija onamizni eslab yig'lab aytgan ediki, sahobalarga agar rozi bo'lsanglar, Zaynabning asirini shunday qo'yib yuboringlar. Shunda Abu Osiy qo'yib yuborilgan edi. Fidosiz faqat bitta shart qo'ygan edi payg'ambarimiz. Makkaga borasan, qizini jo'natib yuborasan degan. Abu Osiy ibn Robi islomga dushmanchiligi bo'lmagan. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lib chiqqanida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ikkita qizi Abu Lahabning o'g'illariga xutba qilingan edi, unashtirilgan edi. Endi payg'ambar bo'lgandan keyin qizlaringni ol, biz uylanmaymiz qizlaringga deb xutbasini buzishgan edi. Abu Osga ham ayolingni qo'yasan deyishganida Abu Os rozi bo'lmagan edi. Badrdagi ishdan keyin Zaynab onamizni payg'ambarimiz oldiga jo'natib yubordi. Abu Os Makkada qolgan edi. Mana endi hozirgi holatda Zaynab roziyallohu anha Makka Madinada otasini oldida Abu Os kuyovi asir bo'lib o'tiribdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelgan paytda bir qancha hukmlarni e'lon qilgan edi. Shulardan bittasi Qurayshlik hech bir insonga Madinalik hech bir kishi himoya bermaydi. Qurayshdan kelgan hech kimga himoya yo'q. Ya'ni bu payg'ambarimizni Qurayshga e'lon qilgan ochiq urush edi. Hech kim Qurayshni himoya olmaydi. Tong otdi, ya'ni subh bo'ldi. Sahobalar bandon namozini ado qilgani masjidga jamlandi. Rasulullah Allohu akbar deb namozga kirdi. Sahobalar ham Allohu akbar namozga kirdi. Hamma namozda. Shunda bir ayolning ovozi eshitildi. Ajab tu Abul Osiy. Abul Osiyni himoyamga oldim dedi. Bu Zaynab roziyallohu anha. Hech kim hech narsa deya olmadi. Chunki hamma namozda. Hech kim indamagandan keyin go'yoki himoya qabul qilindi. Shunali bo'ldimi? Hamma namozda turibdi. Erimni himoyamga oldim deyapti. Hech kim javob qaytarmadi. Agar namozdan tashqarida bo'lganda yo'q, payg'ambarimiz himoyaga olishi yo'q degan deb qaytariladi. O'zi mushrik bo'lsa ham Abu Osiy. Payg'ambarimizning qizi musulmon bo'lsa ham, mushriklar qo'yib olasan xotining deganida qo'yib olmagan edi. Oliy janob inson edi. Va islomga hech qachon dushmanlik qilmagan edi Abu Osiy. Rasululloh namozni bitirib bo'lgandan keyin hal sami'atul man sami'tu. Men eshitgan narsani sizlar ham eshitdinglarmi dedi. Sahobalar ha Rasululloh eshitdi deydi. Rasululloh aytdilar: "Vallohi ma alimtu va ma shuhirtu." Vallohi dedi, bundan bexabarman va menga maslahat ham qilingani yo'q dedi. Ishni sizlarga topshirdim dedi. Nima qilasizlar? Sahobalar ya Rasululloh, unga biz ikrom ko'rsatamiz. Uni yaxshilik qilamiz. Uni ozod qilamiz, mollarini ham qo'liga qaytarib beramiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kuyovi edi. Haqiqatan Zaynab roziyallohu anhuning hurmati yuzasidan Abu Osiy ozod qilindi, mollari qaytarib berildi, o'zini moli. Yana Abu Osga, Abu Osiyga makkaliklar omonat mollar topshirgan edi. Ana shu omonat mollarini ham qaytarib berishdi. Sahobalar bu kuyovini hurmati uchun qolgan asrlarni ham ozod qilishib berdi. Faqat ularni ma'lumot qolamiz deshti. Qolgan asrlarni ozod qilishdi. Abu Osiyni o'zini moli va omonatlarni qo'lga qaytarib berishdi. Abu Osiyga bunday go'zal muomalani qilganini ko'rib, yani Abu Osiy bunday chiroyli muomalani ko'rib, axloqini, namozini, odobini ko'rib ta'sirlandi, lekin islomga kirmadi. Makkaga qaytib ketdi. Qaytib borib, makkaliklarni to'plab, omonat egalariga bitta-bitta omonatlarni topshirdi. So'ngra topshirib bo'lganidan keyin omonatlaringizni ado qildimmi dedi. Ular Allohumma na'am. Alloh seni yaxshilik bilan mukofotlasin. Haqiqatan sen ahdiga vafoli, karim ekanligingni ko'rdik deshti. Shunda Abu Osiy aytdi, "Endi" dedi. "Endi men ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammad rasululloh deb guvohlik beraman" dedi. Sizlar
mollarni, omonatlarni qaytarib bermaslik uchun Madinada turib kalima keltirib oldi demasliklari uchun shu yerda kalima aytmoqdi. Mana endi qaytib keldim, omonatlarni berdim, endi men musulmonman dedi. Ya'ni oliy janoblikni ko'ring. Nima endi arablardan chiqqan payg'ambarlar Alloh biladi hikmatini. Ba'zi hikmatlarini aytadi. Shulardan bittasi bu arablar bir so'zli, hamiyatli, izzat nafsi jonidan ko'ra baland bo'lgan odamlar edi. Qani biz bolalarimizni mana shu ruhda tarbiya qila olyapmizmi? Yo'q. Bizga ana shu g'ayri dinlar berayotgan ta'lim nima bo'lsa ham foydaga intilaver degan tushuncha bilan tarbiya topyapti. Abu al-Osiy Madinaga qaytib keldi, payg'ambarimiz Zaynab onamizga qaytarib nikohlab berdi. 6-yil kelibdi. Yana Xandaqda qatnashgan qabilalarni payg'ambarimiz ta'zini beradi, lekin avvalgida qo'shimlar katta bo'lmadi. 6-yilning Shavvol oyida islom tarixida katta g'azovatlardan hisoblangan Banu Mustaliq g'azovati sodir bo'ldi. Banu Mustaliq sayyidi Xoris ibn Abi Ziror Madinaga qarshi qo'shin jamlayotganligini xabari payg'ambarimizga yetib kelganida payg'ambarimiz ular hujum chiqib kelmaydi bizga. Ular bizning ustimizga kelmaydi, biz boramiz dedi. Katta bir qo'shinni tayyorlab, bu qo'shinga o'zi amir bo'lib chiqib oldi. Ikkita bayroq qildi. Muhojirlar uchun bitta bayroq qildi, uni Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuga berdi. Ansorlar uchun yana bitta bayroq qildi, uni Sa'd ibn Ubada roziyallohu anhuga berdi. Va Banu Mustaliq yerga qarab borishdi. Banu Mustaliqni ayg'oqchilari musulmonlarni kelayotganligini xabarni yetkazishdi. Banu Mustaliq jangga tayyor bo'ldi. Musulmonlar qo'shini keldi, Banu Mustaliq qo'shini turibdi, ikki qo'shin saf tortib turganida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu o'rtaga chiqdi-da La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh deganlar, mollaringiz, nasablaringiz, farzandlaringiz, qonlaringiz omonda bo'ladi. Shu yerda ham davlat. Ya'ni asosiy narsa kalima. Ular qabul qilmadi. Payg'ambarimiz hujurga o'tishlikka buyurdi. Jang boshlandi. Bu jang ajib bo'ldi. Bu jangda juda ko'p bir ajib voqealar bo'lganligi uchun ajoyibotlar g'azovati deb qo'yadi muorifchilar. Hujum boshlandi. Birinchi hujumda jangning avvalida Banu Mustaliqning sayyidlaridan 10 kishi qatl qilindi. Jangning avvalida birinchi zarbada. Uning ustiga bayroqlar yiqilib tushdi, bayroq yiqilib tushdi, ko'tarilmadi. Bundan xavotirga tushib qo'rqqan Banu Mustaliq taslim bo'lishdi. Butun boshlik Banu Mustaliq qabilasi bir hujumda mana shunga taslim bo'ldi. Alloh taolo shunga yengil qildi musulmonlarga. Hammasi asir olindi. Ayollari, bolalari, mollari, butun qabila musulmonlarning qo'liga o'tdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam asirlarni taqsim qilib berdi. O'zining nasibasiga mana shu qabilaning podshosi qizi Juvayriya binti Xoris nasibasiga tushdi payg'ambarimiz. Juvayriya binti Xoris. Payg'ambarimiz Juvayriyani sharafli ekanligini, karim ekanligini, axloq egasi ekanligini ko'rib islomni arz qildi. Hamda Juvayriya binti Xoris ikkilanmasdan islomni qabul qildi. Payg'ambarimiz Juvayriya roziyallohu anhuni ozod qildida o'zini nikohiga oldi. Keyinchalik Juvayriya onamizdan so'rashgan, qavmimiz mag'lub bo'lib turgan bo'lsa, butun odamlar asir bo'lib turgan bo'lsa, shunday bir qiyin holatda qanday shart islomni qabul qilardingiz deganida, men dedi Juvayriya onamiz. Mana shu ishdan 3 kun oldin tush ko'rgan edim. Tushimda Badr, ya'ni to'lin oy Madina tomondan chiqib, uchib meni qo'ynimga kelib tushgan edi. Mana shu ish bo'lgandan keyin men bu oyni Rasululloh ekanligini bildim, ta'vil qildim, shuning uchun islomni qabul qildim. Payg'ambarimiz Juvayriya binti Xorisga uylandi. Shunda sahobalar bir-birlariga qarab turib, bu ona asrlar payg'ambarimizga qarindosh bo'lib qolishdi-yu. Payg'ambarimizga qarindosh bo'lib qolishdi. Kelinglar ozod qilamiz deb hammasini ozod qilishdi. Juvayriya binti Xoris roziyallohu anhuning o'zining qavmiga bo'lgan barakati juda katta bo'ldi. Asr bo'lib turib, qul cho'riga aylangan, moli mulkida aylangan butun bir ushli qabila, butun boshli bir qabila Juvayriya onamizning barakatidan musulmonlarni ozod qilishdi. Oysha roziyallohu anha aytadi: "Ma min imro'atin akram ala ahliha min Juvayriya bintil Xoris."
Cüveyriye bintil Haris öz kavmiga hurmatli, barakatli bo'lganidek, hech bir boshqa ayol öz kavmiga barakatli, bunchalik hurmatli, barakatli bo'lmadi. Demek, mana shu ayol tufayli bütün qabila ozod bo'ldi. Banu Mustariq g'azotidan qaytayotganda yo'lda juda xatarli hodisalar, voqealar yuz berdi. Qo'shin Banu Mustariqdan Madinaga qaytib kelar ekan, yo'lda dam olish uchun to'xtashadi. Bir suv oldida to'xtashdi musulmon qo'shini. Shunda Umar ibn al-Xattobning quli Jahjah ismli yigit Sanon ismli ansor bilan suv talashib urush qolishdi. Janjallashib ketdi, janjali qattiq bo'lib ketdi. Hammasi qurollari bilan jangdan qaytyapti. Jahjah qilishini shat sug'urdida balam ko'tarib turib, "Ya alal muhajirin" dedi. Muhajirlardan, "Ey muhajirlar" dedi. Buni ko'rgan Sanon qilichini sug'urdida ko'tarib, "Ya alal ansor" dedi. "Ey ansorlar" dedi. Haqiqatan Jahjahni chaqirg'iga labbay deb muhojirlar Jahjahni orqasidan to'planyapti. Sanonda qichqirig'iga labbay deb ansorlar to'planyapti. O'rtasida bir yomonlik deyilib kelib qoldi. Aytayapmiz, jangdan kelyapti hammasini qurollari o'zida Rasulullohni qo'lida suv ichayotgan sahobalar bir-birini urishaman deb turibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu xabardan topganidan keyin shoshganicha keldi, juda bir qattiq g'azablangan edi. Avabi da'val jahiliyya va ana bayna azhurikum. Hali men ichingizda tirik turib, jahiliyat da'vosini xilaslarman. Ya'ni men turib, men tirik turib, muhojir ansorlar ichiga bo'lanasizlarmi dedi. Ya'ni bir insonni men falon millatdanman deyishi jahiliyat alomati. Men falon qabiladanman deb, falon urug'danman deb, falon yerdanman deb, mana shu narsalar bilan faxrlanib boshqalardan o'zini ustun ko'rayotganligi jahiliyat alomatlaridan birodarlar. Azizlik iymon bilan bo'ladi, azizlik taqvo bilan bo'ladi. Da'uha dedi payg'ambar. Bu ishni qo'yinglar. Fa innaha muntina. Bu juda bir badbo'y narsa. Shayton mana shunday vasvasa soldi. Rasulullohni qaytarib aytamiz. Rasulullohni tarbiyasida turgan, Rasulullohni ko'rib turgan, Rasulullohni qo'lidan suv ichib turgan sahobalarning o'rtasiga shayton ozgina fitna soluvdi. Muhojirlar bilan ansorlar qilich ko'taryapti bir-biriga. Demak, undan keyingi kelayotgan odamlar millatchilik qilib, urug'chilik qilib, jahiliyatga chaqirsa, musulmon odam bu narsalarga labbay deyish kerak emas. Azizlik qaysi millat vakili bo'lishida emas. Azizlik qaysi joyda tug'ilgan bo'lishida emas. Azizlik iymonda, taqvoda. Lekin shayton bor, vasvasasi bor, fitna bor. Shu payg'ambarimizning so'zi bilan ishtinchida. Lekin mana shu g'azovga munofiqlar ham payg'ambarimiz bilan chiqqan edi sallallohu alayhi vasallam. U munofiqlarning ichida ularning eng kattasi bo'lgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul ham bilan chiqqan edi. Bu fitna bo'lganda Abdulloh ibn Ubay yerda yo'q edi. Keyin xabar topdi. Endi diqqat qilib turing. Mana shunday fitna musulmon o'rtasida bo'ldi, tinchuvdi. Endi bu tinchigan fitnani kim qo'zg'ayapti endi? Sahobalar uyalishdi, gapirgan gapidan, qilgan ishlaridan uyalishdi. Payg'ambarimiz ularni to'g'ri yo'lga solib qo'ydi. Tavba qilib uyalib qaytishdi. Endi kim gijgijlayapti buni boshqatdan? Abdulloh ibn Ubayga bu xabar yetib borganida, u mana Hazraj qabilasidan o'zi bilan turgan bir to'p kishilarga, bari munofiqlar turgan edi ular. Qarab turib, "Avaqat fa'luha qad nafaruna va kafaruna fi biladina. Vallohi, vallohi ma udduna jalabib Quraysh hadihi illa kama qala al-awwal sam min kalbaki ya'kulk." Ana shu ishni qilishdimi dedi? Ya'ni muhojirlar ansorlarga qilich ko'tardimi dedi? Shu ishni qilishdi-da, bizni yerimizga kelib, ko'payib, bizga qarshi tashlanadigan bo'libdi-da. Allohga qasam, bu Qurayshning yalangi oyoqlari shunday ishga jur'at qildimi? Eskilar bekarga aytmagan dedi. It semirsa egasini qopadi dedi. Vallohi ir roja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal. Allohga qasam, Madinaga qaytib borsak dedi. Aziz xorni undan haydab chiqaradi dedi. Ya'ni aziz deb o'zini aytyapti. Xor deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyapti. Mana shunday bir
xunuk so'zni Ubay ibn Salul munofiqlar orasida aytdi. Ichida Zayd ibn Arqam ismli 16 yoshli yosh bir yigit bor edi. Shu Abdulloh ibn Ubayni urug'idan edi, lekin munofiq emas edi. Musulmon edi. Bu so'zni eshitdi-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga olib yetkazib qo'ydi. Ko'ring, kimdan bo'layapti bu fitnalarni qaytadan qaytarishlik? Ana shu musulmonlarda tinch birlik turishligini xohlamagan munofiq qilyapti. Chunki yahudlardan biri o'tib ketayotganida Aws va Hazraj qabilasidan bo'lgan musulmonlar, ya'ni Madinalik musulmonlar, Aws va Hazraj qabilasi juda bir chiroyli muomala bilan, odob bilan, bir-biriga bir muhabbat bilan birlikda suhbatlashib o'tirganini ko'rib turib, Madinada yahudlar ham yashardi, bilasizlar. Bu Banu Qila bolalari arablar. Kalimasi bir bo'lib qoptimi? Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, bizni Madinada turishimiz qiyin bo'ladi, dedi-da bir yahudiy bolani jo'natib turib, o'sha onav o'tirgan arablarni oldiga borib o'tir. Ularga bu os kunini eslatdi. Bu os kunida Aws bilan Hazrat o'rtasida qattiq janjal bo'lib, ikkala qabila ham qattiq talofat ko'rgan edi. Endi bu o'tib ketdi jahiliyatda. Islom keldi, qalbini ulfat qildi, bu narsani esdan chiqarishdi. Bir-biriga muhabbatli bo'lib o'tirganida yahudiy odam jo'natyapti, borib o'sha kunni eslatdi. Yarasini shildi bularga. Hali yigit borib o'tirdi-da bu os kunini eslatdi. Shayton birodarlar. Shayton. Hazratliklar avsliklardan Avsiylar, Hazrajilardan norozi bo'ldi, bir-biriga baqirishdi, yana janjal bo'ladigan bo'lib qoldi. Musulmon bo'lishganidan keyin. Agar xolasanglar, yana qaytarib qo'yamiz, o'sha kunda bir-biriga tashlab qolishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib, ularni ham tinchitdi. Ularni zamonidagi zamoni saodat ekan kelar, Rasululloh bor ekan kelib tinchitib qo'yibdi. Sahobalar quloq solishardi ekan payg'ambarimiz gapiga, fitna to'xtatdi. Endi siz bilan bizning zamonimizda-chi? Hamma odamlar ham Alloh varosining so'ziga quloq solarmikan? Agar soladigan bo'lsa fitna bo'lmaydi aka. Musulmonlarni birligini ketkizishlik faqat dinimizning dushmanlarining ishi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Zayd ibn Arqam bo'yiga xabar aytib qo'ydi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham eshitib turdi. Shart qilishini sug'urdi, ya Rasululloh, ruxsat bering, bo'ynini uzib tashlayman dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Ey Umar, uni xoli qo'ying. Axir siz odamlar Muhammad o'zining ashoblarini qatl qilyaptigan deyishlarni xolaysizmi?" Qarang, munofiq. Payg'ambarimizni xor deyapti, o'zini aziz deyapti, fitna qo'zyapti. Lekin payg'ambarimiz qatl qilay desa, payg'ambarimiz odamlarni royasini qilyapti. Odamlar noto'g'ri tushunadi buni deyapti. Demak, ba'zida odamlar ozgina rioya qilinar ekan bir joylarida. Bu xabar payg'ambarimizga kelganida tun kirib qolgan edi. Rasululloh qo'shinni jilishga buyurdi. Odatda kechqurun yurishmasdi. Qo'shin yo'lga chiqdi. Ansorlarning sayidlaridan Usayd ibn Huzayr roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga keldida, "Ya Rasululloh, bir ish bo'ldimi? Odatda biz yurmaydigan vaqtda yo'lga chiqdik-a?" dedi. Payg'ambarimiz, "Sizga Abdulloh ibn Ubayda so'z aytib bormadimi?" "Yo'q." "Nima debdi?" Falon so'zni aytdi. Usayd ibn Huzayr g'azablandi-da aytdiki, "Ya Rasululloh, ruxsat bering, bo'yningizni tashlaysiz." Payg'ambarimiz u kishiga ham Umar ibn Xattobga aytgan gapini aytdi. "Unda ya Rasululloh, ruxsat bering, men uni Madinadan haydab chiqaray" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga ham ko'nmadi. Lekin bu xabar tarqab bo'lgan edi. Fitna bo'lmasligi uchun. Endi qarang, payg'ambarimiz shu gap tarqalib ketmasin deb hammani bir narsa bilan ovora qilyapti. Shu fitna yoyilib ketmasligi uchun payg'ambarimiz kechasi bilan yurgizdi sahobalar. Tong otdi, namoz o'qishdi, yana yo'lga buyurdi. Kunduzi bilan yurishdi. Faqat qazo hojatga namozga to'xtashadi. Kech kirdi, kechasi bilan yurishdi. Uchinchi kuni tongga borganda payg'ambarimiz to'xtaydi. Shunda kechasi bilan uyga sahobalar to'xtagan joyga yiqilib uxlab qolishdi. Lekin gap tarqab bo'lgan edi. Shuning uchun akalar, hali oyatlar nozil bo'ldi. Tekshirilmagan ishni, gapni ko'tarib yurishlik. Fitna bo'lgan gapni ko'tarib yurishlik juda katta gunoh.
qo'shin payg'ambarimiz bilan Madinaga kirishlikdan oldin to'xtaladigan oxirgi manzilga to'xtashdi. Oxirgi manzil bu yerdan jizisda to'xtatib Madinaga kirishadi. Payg'ambarimiz oldiga Abdulloh ibn Ubayning o'g'li, mana shu munofiqlarning kattasining o'g'li Abdulloh keldi. Va aytdiki, "Yo Rasululloh, otam siz haqingizda aytgan so'zi menga yetib keldi. Eshitdim otamning gapini. Allohga qasam, siz azizsiz, otam xordir. Ya Rasululloh, agar otamni qatl qilishni xohlasangiz, menga buyuring. Menga buyuring. Men uni qatl qilaman." Aus va Hazrajliklar yaxshi bilishadi. Otamga juda ham mehribonman menda. Lekin bu gap uchun qatl qilaman dedi. Otamni yaxshi ko'raman dedi. Endi bir musulmonga aytib qatl qildirsangiz, otamni qatl qilganligi uchun musulmonni borib sabr qilmayman, men o'zim qatl qilib, munofiqni musulmonni qoniga sabab bo'lmayman. Buyuring, men o'zim qatl qilaman. Bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tarbiya qilgan avlodidir. Sizlarning iymoningizlar to'liq bo'lmaydi. Otalaringizdan ham, bolalaringizdan ham, joningizlardan ham, hatto o'zingizlarning joningizlardan ham meni ko'proq yaxshi ko'rmaganlar uchun musulmon bo'lmaysizlar, komil bo'lmaydi iymoningizlar degan. Abdulloh ibn Abdulloh ibn Ubay ibn Salul akalar, munofiqlarning kattasini bolasi mana shunday bir sodiq mo'min bo'ldi. Otasini qatl qilishga tayyor, chunki Rasulullohni xordob qo'ydi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q. Modomiki tirik ekan, yaxshilik qilamiz, yumshoqlik qilamiz." Mana shu safarga Banu Mustalik g'azotiga Oisha roziyallohu anha ham birga chiqqan. Musulmonlar bilan birga chiqqan ayollarga tuyani ustida o'tirib ketishlik uchun havdaj yasalardi. Havdaj bu kichkinagina bir yog'ochdan ayvoncha yasalardi, ustiga parda o'rab qo'yilardi. Ayollar havdajga o'tiradi, uni ko'tarib tuyani ustiga bog'lab qo'yishadi. Qo'shin qaytayotganda mana shu ishlar bo'lib bo'ldi. Oxirgi Madinaga kirishingizda to'xtaydigan oxirgi joyida Oysha onamiz va boshqa ayollar qazoi hojat uchun erkaklardan uzoqroq joyga ketishdi. Borib qaytib kelishdi, hamma o'zini havzasiga chiqib o'tirdi. Erkaklar ularni tuyalarni cho'chtirib qo'yib, nariqa borib turishadi. Ayollar ishini bitkazib bu yoqqa kelgandan keyin tuyalarni tuzab ketadi. Oysha onamiz bilan qaytib kelgan ayollar hammalari havdajlarga chiqib o'tirishdi. Oysha onamiz qarorda munchoqli qolib qoldi. Shoshganicha yugurib ana shu borgan joyiga qarab ketdi. Bu vaqtda erkaklar kelishdi. Tuyalarga ayollar chiqqanligini bilishganidan keyin tuyalarni turgizishida ketish oldi. Oysha roziyallohu anhoni yo'qligini sezishmadi. Oysha onamiz roziyallohu anho bordi, qaytib kelsa qo'shin ketibdi. Madinaga yaqin joy. La havla va la quvvata illa billah. Amal meni yo'qligimni bilib qaytib kelishadi dedi-da kiyimiga o'ranib o'tirib uxlab qoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yo'lga chiqadigan bo'lsa, qo'shinda orqaroqda uzoqroq masofada bir odamni alohida yurib kelishiga buyurardi. Ya'ni u kishi qo'shindan biror narsa tushib qoldimi, bir narsani esdan chiqarib qo'yishdimi, shu narsalarni ko'tarib olib kelishi kerak. Bu safar mana shu vazifa Safvon ibn Muattal roziyallohu anhuga topshirilgan. Safvon Muattal kelganida Oysha onamiz uxlab yotgan. Ko'rib tanidi. Hali hijob farz bo'lishidan oldin Safvon ibn Muattal Oysha onamizni ko'rgan, tanidi. Tanidi, la havla va la quvvata illa billah. Oysha dedi, yarhamukillah. Ma xlafaki, nimaga yolg'iz qoldingiz dedi. Oysha onamiz uyg'ondi, javob bermadi. Tuyani cho'shtirdi-da, mening tuyaga dedi, nadoraqa borib turdi. Chunki ayol kishi tuyani minayotganda biror bir joy ochilib qolishi mumkin. Oysha onamiz tuyani mingandan keyin Safvon ibn Muattal tuyani yetalab zudlik bilan shoshilib Madinaga qarab kirib bordi. Musulmonlar Madinaga yaqinlashganida oxirgi joydan chiqdi. Qo'shindan bir odam o'ziroq bordida Madinaga kiradigan joyga turib, qilichini sug'urib, baland ko'tarib turdi. Bu Abdulloh ibn Ubayning o'g'li Abdulloh. Hamma o'tib ketyapti, hayron, u shunday qilichini ko'tarib turibdi. Otasi kelguncha turdi. Ubay ibn Salul kelgandan keyin o'g'li qilichni shunday ko'tardi-da to'xtadi. Allohga qasam dedi. Rasululloh ruxsat bermagunicha Madinaga kirmaysan dedi. Otasiga. U zot aziz, sen xorsan dedi.
Ubay ibn Salul oğlunu eşikten hayran buldu da aynanı da tüketmekçi oldu, kılıçını sokarıp durup köşlüğe takardı atasını. Toktadı. Resulullah ruhsat vermek için kirmiysen dedi. Eğer ruhsat vermezsem yürüsün katıl kılamak dedi. Oğlunun niyetini, katliliğini bulup Ubay ibn Salul onu götürdü. Resulullah ki Abdullah'ın kıyan işi haberi kıyanı da aydılar, men ruhsat verdim. Şunu aydı, men ruhsat verdim kirsin dedi. Yani Madinani egesi, Madinani hocayını kim ekeni yine Peygamberimiz bildirip koydu. Elbette bu iş Übeyb'in salonunu kalıbı da katta bir yine küduratke sebep oldu. Ve bana şunu olsa, bundan keyin kattara hatarlı işke sebep oldu. Allah Teala dedi, يَقُولُونَ لَاِرْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلُ وَلِلَّهِ الْعِجَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ Ular kasam ki, eğer Medine'ye kaçsak, elbette aziz, ondan harını kuvvet çıkarır derler. Halbuki küçük kudret Allah'ın ki, onun peygamberini ki ve müminlerini ki, lakin münafıklar bunu bilmezler. Zayd ibn Arkam peygamberimize gelip, Abdullah ibn Ubay bunu da dedi degeni de, adamlar yalancıya çıkar gene. Ubay ibn Salim'e demedim degeni de. Şimdi bana şu ayet nazılı bugünden ki, peygamberimiz 16 yaşarlı Zayd ibn Arkam'ın kulağından tartıp durup, bunun kulağı eşken söz ne dedi? Rast ekenliğini Allah ispatladı dedi. Ayşe raziyallahu anh'ını tüyeye otkizip Safvan'ın muattel Medine'ye kadar gelip geldi. Müslümanlar Medine'ye gelip Ayşe anamızı yolu gidiyor. Şimdi bölüp duruşken dedi Safvan'ın muattel Ayşe anamızı bulan gelip geldi. Şunda Medine'ye kere oruçta Abdullah ibn Ubay ibn Salul hamdur geldi. Safvan bilen Ayşe anamızı yalgız gelekenliğini görüp durur. Zavcatu sahibi kumdu. Ha, peygamber ileride sahibi ileride ayalı geliyordu mu dedi. Safvan bilen mi dedi. Vallahi ma neca minha ve ma necet minhu. Sahibiniz ne? Ayalı Safvan bilen mi? Allah'a kasam. O ondan aman kalmadı. O bundan aman kalmadı. Safvan Ayşe'den Ayşe Safvan'dan aman kalmadı dedi. Lekin zina kıldığın yaptı yani. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته